Alaykum, assalomu alaykum, Saroy bozor kanali obunachilari. Mana bugun Doniyorbekning fermerlariga yangi partiya mollar keldi. Hozirda ularni narxlari va bo'ylari bilan tanishtirib o'tadi Doniyorbekning shogirdlari Shuhratjon. Xo'p. Mollar вообще go'zallari kelgan. Kattalari keldi. Yemga tayyor variantlari. Xudo xohlasa shu qurbonliqqa tayyor bo'ladiganlar. Shuhratjon, Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog'liqlaringiz joyida? Olib kelib oldilaringmi? Rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar. Tuzukmisizlar? Musofirdan shaydan ko'rayotgan birodarlar, aka ukalar, xudo xohlasa laykni bosib, chiroyli qilib obuna bo'lib, otangga rahmat deb qo'yinglar. Narxlar вообще yengillayveradi. Bugun Doniyorjon yo'q, bir yengillatib berasiz narxlarni, ha? Xudo xohlasa narxni chiroyli qilib yo'lida qilib beramiz. Ro'za Ramazon kunlarida xayr- Obunachilar, like, подписка ni xudo xohlasa unutmanglar. Narxlar bomba bo'ladi. Shuhratjon, mana shu ikkala kattadan boshlaylikchi. Ha, bo'ldi. Mana shu Bularni bo'ylari nechi plyusga yuradi bular? Bir o'lchab ko'raylikmi, ha? Bitta o'lchaylik. 25 bilan tursa kerak. Lekin mana bu mol вообще go'zal ekan. Nihoyatda go'zal mol ekan. Qani? Bir ko'rsataylikchi. Ha, Boshim aka. Biri 28. 28 bo'lyaptimi? Ha, biri 28. Bu 28, bir Biri 20. 27, biri 26 qolishaveradi. Keyingisichi? Ha, bunisidan ko'raylikchi. Ne? Buni qo'ying. Encha qochaveryapti, orqaga tortilib qolyapti ama. Bu biri 30. Buni o'sha 28 ga olishaveradi. 28 ga olishaveradi, ha? 28 ga olishaveradi. Xo'p, narxi qancha endi bo'ladi? Bo'yini qo'ying, bu narxini ayting. Bo'yi o'zi ko'rinib turibdi. Narxi yo'lida. Ha, Agar narx shuni olamiz desa, bir yerga 18 yarimdan beramiz. 18,5 dan. Ha, 18. Tanlab olishga Tanlab olishada ham bo'lsa, oxiri 18 yarim qilib beramiz. Oxiri 18,5 qilib berishadi, ha? Tanlab olish. Tanlab olishga. Ikkovi ham bir-biridan kuchli. Bir-biridan kuchli. Bir-biridan kuchli. Keyingilarchi, mana bir-biridan go'zal olomonlar. Keyingi uchtaligimiz ham xudo xohlasa. Bo'ylari Qo'yishchi. 24, 20 plyus qolishaveradi. 20 plyusga olishaveradi, ha? Uylarga borganlar xursand bo'lishadi. O 27 ekan. 20 plyus qolishaveradi uchovini. 18 plyus deng. Ya 18. O uchalasini 18 plyus deng. 18 plyus. Narxi qancha bularni narxi? Bo'lsin, agar uchovini bir yerga olsa 17 yarimdan qilib beraman, Adlashim aka. 17,5 dan xayri bor. Tanlab olishga Tanlab olishga 17 million 700 dan qilib beraman. 700 dan 200 ming tafovut bor ekan, ha? 200 ming tafovuti bor. Tanlab olishga. Telefon qilishaveradi, chiroyli yo'lini xayrli qilib beraveramiz. Shularni bitirlar xudo xohlasa. Keyingi ikkitaligimiz-chi, Shuhratjon? Keyingi ikkitaligimiz. Ularga bir bo'yni o'lchab qo'yaylik, ha? Bo'yini bir o'lchavringchi. Qo'pol mollar ekan, ha? Ha, o'ta qo'pol mollar. 24. 24. Biri 24. Keyingi ikkitalik shvetimiz. Biri 24 chiqyaptimi? 20 plyus. 20 plyusga bularni olishaveradi, ha? Plyus olishaveradi. Narxlari qancha endi bular, Shuhratjon? Ular narxlari 17 dan ozgina xayrli qilib beraman. 17 million so'mdan xayri bor, ha? 17 million so'mdan bir joyga xayrli qilib beramiz. Tanlab olishga 200 ming so'm 200 ming tafovuti bor. tafovuti bor, ha? 200 ming, 300 ming tafovuti bor tanlab olishga. Xo'p. Keyingilari maydaroq shekilli, ha, bular, ha? Bular ozgina maydaroq, ammo rasam o'sha kambag'alni bo'y qiladigan variantdan tanlashim ekan. Kambag'alni bo'y qilaman degan variantlardanmi? Вообще bersa yeydi, вообще zo'r o'zgaradi. Aybi bularni ko'proq hashak edi, ha? Shu eybi ko'proq hashak edi, sal oriqroq edi. 20 plyus qolishsin bular. Bular просто oriq xolos, bo'yni o'lcha asli. Ha. Oriqroq. Biri 20. Shuhratjon, biri 20 demang, biri 16 plyusga yursin bular, ha? Plyusga, biri 16 plyusga beraveramiz. Nech pul deysan shu ikkalasini? Shved bilan qorani. Qora ham shveddan qolishmas ekan, shved ham qoradan qolishmas ekan. Bir-biridan kuchli. Bir-biridan kuchli, ha. Bir-biridan kuchli. Bular 15 million 8 ga chiroyli xayrli qilib beramiz. 15 million 800 dan xayri bor Xayri bor bir joyga. bir joyga. Ikkala go'sht bo'lsa ham. Tanlab olishaveradi 15 million 800 dan. Ha, tanlab olishaveradi. Yakka bo'lsa. Доставка Tanlab. Arqonlari har doimgidek bonus. Har doimgidek, vodiy bo'ylab. Toshkentgacha 4 ta 5 ta bo'lsa yetkazib beraveramiz. Gazlar ochilib qolsa problema emas u. Gazlar behligi problema qilyapti. Bu ham 1.15 ga olasiz. Ammo o'ta qo'pol narsa ekan mana shu. Ha, qo'pol narsa ekan. Agar polvon bo'ladi ama. Uzunligi ham bor ekanda jonivorlar. 1.19 ga 1.15 plyus olish bo'lsin. 1.19 ga 1.15 plyusga olishaveradi. Plyus olish bo'lsin. Chiroyli ko'rsatib. Nech pul deysiz endi bularni? Shu ikkalasini, oxirgilarini. Nima? Hozir mana uni 14 million 800 dan dedimi? 15 million 800 ming so'm dedingiz. Aslida pashta bir xil, Abdullash aka. Ha. Telefon qilishsin. 15 ga chiroyli xayrni qilib beraman. 15 ga xayrni qilib beriladi, ikkalasini. 15 million so'mdan xayri bor. Xayrni qilib beramiz. Telefon qilishaveradi, aloqa qilishaveradi. Narxlar zo'r bo'ldi. Obunachilar, xudo xolasa narx qimmat arzonligini kommentariyaga yozib ketinglar. Telefon qilishaversin, chicha-pichani anaqa qilaveramiz. Xayri bor, ha? Xayri bor, chiroyli kamini qilib beramiz. Lekin bir-biridan go'zal mollarni oldidan ko'rsatilgan variantlari. Xudo xolasa oldi kuchli mollar ekan hammasini. Hammasi oldi kuchli, gardani katta. Gardani katta, novvosti gardani katta, gardani tosh bosadi asosan, ha? Novvosti aka-ukalar gardani tosh bosar ekan. Asosan gardani tosh bosar ekan. Gardani deganda shu oldi ko'kragi kiradi-da gardaniga. Bor nihoyatda suyagi buzoq variantlari ekan. Bular o'sha tayyorasi Abdullashim aka o'sha 45 million 50 million bo'ladigan davla o'slar. 45 million 50 million bo'ladigan variant ekan, ha? Yaxshi. Qirg'iz paroda emas, lekin O'zbekistonda o'sha mesni zo'r mollarida Qirg'izdan qolishmaydigan variantlari ekan, ha? Qolishmaydigan variantlari. O'zbekistonda Qirg'izdan qolishmaydigan variantlari. Aka-uka, opa-singillar, biz uzoqdan kuzatib borayotgan aka-ukalar, xudo xolasa like, podpiskani ayamanglar. Kanalda bardavom bo'ling. Xudo xolasa sizlarning foydalaringga ishlash harakatida bo'lyapmiz aka-ukalar. Arzon joyidan olib, xudo xolasa bundan keyin sizlarga simetal, obligol, anguslarni xudo xolasa videosini qo'yib beraman ertaga xudo xolasa. Bunday videolarimiz ham bor, olib kelingan. Shu yaqin o'rtada video qilib, xudo xolasa ertaga chiqazib beraman. Aka-ukalar kanalda bardavom bo'ling, like, podpiskani unutmang.